Trading boshlovchi kerak bo'lsa, murojaat qilaversinlar. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, aziz kechamiz ishtirokchilari, barchangizni Mo'jiza atalmish ushbu koshonada xush ko'rdik. Еще раз добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые гости, добро пожаловать. Боз як бор хуш омадед, меҳмонони азиз, дӯстони қадрдон, ҳар қадам мондед ки болои дида, дида гаронӣ кунад тоҷи сар. Mana azizlar, bugun 21 yillik ish stajiga ega bo'lgan suxandonimiz Shukur aka Tursunov gonorarlari va necha pulda to'y xizmatlari ko'rsatishlari haqida so'raymiz. Ketdik. Assalomu alaykum, Qorlayevich aka, qalaysiz? Xizmatlari bilan charchamay. Siz qanaqasiz? Bugun xudo xohlasa birga xizmatdamiz. Mana mandan yaqinlarim va mani ko'rib boruvchilar so'rashadida suxandonlarimiz haqida, boshqa xizmatlar haqida. Sizni ko'p yillardan mobaynida ko'rib boramiz, yaxshi to'y o'tkazishlaringiz, boshqa televideniya, boshqa ko'rsatuvlarda ko'p ko'rib boramiz. Ko'p kuzatuvchilarimizga qiziqki, ushbu Tursunov to'ylarda necha pul bilan o'tkazib berish. Mana man bugun Mo'jiza restorandagi to'yimni isbot dalil bilan ko'rsataman. To'yimiz mana shunday ssenariylashtiriladi, azizlar. Manimcha, birorta boshlovchilarda bunaqa pechatlangan ssenariylar bo'lmasa kerak. 1 million so'm bugun договор bo'lgan. 100 ming so'm залог olganmiz. Bu demak, ssenariyni qanaqa bo'lishiga qarab. Shunday bilasizmi? Agarda ssenariy сложный roq bo'lsa, 150, 1,5 million bo'lishi mumkin, 2 million bo'lishi mumkin, oshib ketaveradi. Toshkent shahri hududida 2,5 million, 3 milliongacha boramiz. Chunki yo'l hisoblanadi. Asosiy bizning xizmat ko'rsatish joyimiz Buxoro shahri hamda Navoiy, qo'shni viloyatda Samarqand bo'lishi mumkin. Shunaqa. Mana azizlar, kimga shunaqa yaxshi suxandon va boshlovchilik xizmati kerak bo'lsa, Номер 1 boshlovchi kerak bo'lsa, murojaat qilaversinlar. Shunaqa murojaat qilasiz. Rahmat, sizga ham omad. Bilaman, siz ham золотой doiradasiz. Sizni doiralaringizni, raqslaringizni ko'rib, xursandman va sizni mana yana bitta qiziringiz, bugun blogerlik, vaynerlik ishlarni boshlaganlar. Bu borada sizga omad tilaymiz. Kanallarni kuzatib boring. To'y Bazar profilini kuzatishda davom eting.